Lekin shu izolyatsiya qilingan mashinani haydovchi yo'lda haydab ketayotganda ham vibratsiya shovqin kamligini hisobiga odam charchamaydi. Uzoq yo'llarga borganda ham charchamasdan bemalol. Masalan, bor kelinadi. Mana eshigimizning ichi bu yerda mana oddiy plastmas. Hech narsa yo'q bu yerda. Bu plastmasdan ovoz shunday ichkariga urayotadi. Eşiğimizde bir de paket durdu, bu çeng uşak duruş için. Nargada doğru kuzuk durdu. Kuzukumuzu aldı değil. Bizi bu salakanın optaşıp bunun önüne şu şok konut kızması için bir rezalet sevilen yapamızı. Kutçili soruydu, bir rezalet sevilen şu rezalet sevilen materyalları qanaqa firmani ki qanaqa so'rashadi, u firmasini unchalik katta ahamiyati yo'q. Asosan shu millimetrning qalinligiga, vesi yengil bo'lsa, ishlangan material yaxshi bo'lsa bo'ldi. Eshikning ichiga vibrizatsiyalar yopishtirishdan oldin spirt bilan obrabotka qilib, ozgina yog'larini tozalab olish kerak. Agar mashinamiz eski bo'lsa, uni iloji boricha benzin bilan yuvib olish kerak, chunki ichi yog' bo'lgani uchun ichiga ancha kir yig'ilib qoladi. Keyin materialni hamma yog'iga buton qilib yopishtirish kerak yoki kesib yopishtirish kerak degan narsalar ko'pchilik shu narsalargacha e'tibor beradi. Uni aloqasi yo'q, kesasizmi, buton yopishtirasizmi. Asosan o'sha kuzov katta joylarini hamma yog'iga yetib kelsa bo'ldi. Keyin mana mana temirlarni ustiga yopishtirish kerak emas. Chunki bu temir ustiga yopishtirib qo'ysak o'sha baribir orasi taqalib yopishmaganini hisobiga o'sha yerda kondensat paydo bo'ladi. Havo suvi bo'lganda namlik paydo bo'ladi. Bu namlik vaqt o'tib mashinani sekin chiritish boshlaydi. Buni ustidan keyin splen materialini yopishtiramiz. Mana bunaqa material. Splen mashinaning ichida shudring paydo qilmaydi. Mashinaning ichida konditsioner yoqib o'tirganingizda ichkari muzdek bo'ladi, tashqaridan suvsa bu yerda suv kondensat paydo bo'ladi. Agar buni yopishtirmasak, buni yopishtirganimizdan hisobiga tashqaridagi issiq ichkariga o'tmaydi. Keyin o'sha shudring paydo bo'ladi. Ancha yopishtirib bo'ldik. Endi obshivka navbat. Eşiğimizde zor bo'ldi yopilishi. Endi buni bitta smaskaga qo'rsak bo'ldi. Keyin eshigimizni mana qilinmagani bilan qilinganining farqi ham xuddi.